Termiz shahri Bog'izor mahallasi Boychibor ko'chasida hozir vaziyat jiddiy. Bu yerda oqova suv toshib ketganligi sababli aholi sentyabr oyidan beri aziyat chekib kelmoqda. Ko'chaning o'zi botqoqqa aylangan, uylarning tagiga esa suv kiryapti. Fuqarolar sanitariya holati yomonlashgandan xavotirda. Mana shu sentyabr o'yinidan beri suv oqib, rosa hamma joyga kirib, podvallar to'lib, suvlarga zaxga nima qilib, qancha zaxlar qolib ketdik shunday bolalarim bilan. Toshigan har hafta shu ahvolda. Bir chora ko'rmaydi hech qaysi. UNESCO ham bordik, boshqaga ham bordik. Bilmadim, birontasi eshitish xohlamayapti-da. Muammoni joyida o'rganganimizda mas'ul tashkilot vakillari bilan ham suhbatlashdik. Ularning ta'kidlashicha, nosozlikka tizimning eskirish sabab bo'lgan. Men mana aytdim-ku, o'tganimga yaqinda o'tdim, bir oy bo'lgan yo'q. Mana hozir men birinchi marta buni bilyapman mana. Hozir mana suv bosganini men birinchi marta ikkinchi marta to'yz. Endi nasib bo'lsa rekonstruksiya hammasiga biz endi o'zimiz qilamiz. Buni o'zimiz tozalaymiz. Boshqa tashkilotlar nima qilmaydi. Obodon suv bizga kerak. Biz mana UNESCO shartnomalarni qilamiz. Hammasini nimasini o'tkazib, pullarni o'tkazib, ekskavator bilan ichini tozalattirib, beri betonni qaytadan quydiramiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Mas'ul xodimning va'da qilishicha, shu yilning yakuniga qadar ushbu muammo to'liq bartaraf etiladi.